Ho'p, endi qarang, opa, hozir yoshingiz nechida? 68 yoshdasiz. Mana bu qo'llaringizdagi titroq, boshdagi titroq necha yil bo'ldi boshlanganiga? Ancha bo'ldi. 20-30 yil bo'ldimi? 20 yil bo'ldi. Oxirgi paytlar doktor, ana bitta rus doktorga u aytdiki, san уже предпоследний stadiyadasan, keyin anaqa поддаваться qilish qiyin. Keyingisiga o'tsang faqat tibantin и mana shunaqa qilib beruvdi menga. Endi qarang, hozir sizni holatingiz, kim Parkinson degan diagnoz qo'ygan bo'lsa, Parkinson kasalligi emas bu. Ho'p, ikki xil qaltirash bor. Siz oliy ma'lumotli o'qituvchi bo'lgansiz, akademik уровень ingiz bor insonsizda. Ikki xil tremor bor. Tinch holatdagi tremor bu Parkinson kasalligida. Tremor покой deyiladi bu. Tremor bu inglizchasiga tremor at rest deymiz ingliz tilida. Tinch holatdagi tremor bu Parkinson kasalligida. Sizda hozir harakatdagi терминальный, ko'proq o'sha harakatlarni piyola ushlasangiz, qoshiq ushlasangiz, ho'p, mana kuchayib ketib qoladi tremorlaringiz. Bu tremorni nomi ko'pincha mana bunday holat. Bu sizda эссенциальный tremor. Man so'rovni o'tgan safar ham sizda kimingizda bo'lgan bu kasallik? Adamda bo'lganda deysiz, adangizda. Narsasi. Necha yoshda boshlangan bu kasallik? Kimda? Adangizda. Eslay olasizmi? Yo'q, eslolmayman. Eslolmayman. Biza katta edi уже, yoshliklarida yo'q edi. Keyin mana shu ukam armiyada o'tib qoldi, o'shandan keyin shunaqa. Siqilgandan keyin. 80-yillar. Ho'p. Endi qarang, bu tremorni davolash uchun o'zi dunyo bo'yicha beshta, oltita preparat bor. Beshta, oltita. Ikki xil лечения si bor. Birinchisi dorilar bilan davolash, ikkinchisi operativ davolash. Sizga operatsiyani tavsiya qilmayman hozir. Birinchi, yoshingiz katta birinchidan, ikkinchidan, operatsiya qimmat. U oddiy 1000, 2000 dollarga bitmaydigan operatsiya, u qimmat, 10 000, 15 000, 20 000, 30 000, qimmat turadi. Hozir nima qilamiz? Yozib bergan лечение ni olamiz. Man bilan gaplashib turasiz. Agar, misol uchun, bir dori yaxshi ishlamasa, ikkinchi doriga o'taman keyin borib keyin. Kerak bo'lsa, Rossiyadan, Qozog'istondan o'zim dorilari bor, olib keltirasiz kerak bo'lsa, xo'p. Faqat man o'zimizdagi bor dorilar bilan davolab ko'ray sizni, xo'p. Yaxshi bo'lasiz, xudo xohlasa, xo'p. Yaxshi.